Ruslan, Ov, sani zo'r joyga olib keldim. Ko'rsataymi? Hammaga ko'rsat. Hamma ko'rsin, ha. Ko'rsatib bersangiz so'rang. Hal sizdan so'raganimiz. Allohu akbar. Alloh rozi bo'lsin. Rozi bo'ling, aka. Xursand bo'ling. Ehson sevar, hadya sevar akalarimizni yanada ko'lamini ko'paytgan. Mana shunday ko'p xonadonlarga xursandchilik olib kirsin. Bu qo'shgan hissalari oxiratlarga oziqa bo'lib, joriy sadaqa bo'lsin. Sizlarni nominglardan, bizani kuzatib turgan hammani nomidan, homiylarning nomidan o'sha pulni biz o'z joyiga yetkazdik. Nomerni yozib qo'yamiz. Kim xabarlashmoqchi bo'lsa, o'sha nomerlarga aloqa qilishingizlar. Sizlarda xursand bo'lingizlar. Keyingi ovul Sizni ovulingiz bo'lishi mumkin. Tayyor turingizlar.